nima qaka? Qirolichalaring bitta. Ha, uzrin, tirikchilik ham qilish kerak-ku. Yigitlar, meni qo'yib yuboringlar. Sizlarga eng yoqtirgan qo'shig'imni aytib beraman. Yo'q, Yildizxon. Sizni yaxshi ko'rgan qo'shig'ingiz "Seni sevdim" degan so'zingiz bo'ladi. Yo'q, yo'q. Meni. Yo'q, meni. Meni qo'yib yuboringlar. Sizlarga eng yoqtirgan o'yinimni o'ynab beraman. Xo'p, Yildizxon. Faqat men uchun. Yo'q, yo'q. Men uchun. Yo'q, men uchun. İpekleri tınavdan İpekleri demen yazar tınavdan Gülav bir sam günleri gel Gülav bir sam günleri gel Gözün alır Bezekleri tınladan Gözün alır bezekleri tınladan Yok yok Yildizxon. Shunda o'yiningizdan keyin sizni qo'yib yuborib bo'larmidi? Men buni qila olmayman. Yok, men bu ishni qila olmayman. Yok, men. Yok, men. Shoshmang Yildizxon, qayoqqa? Qayoqqa ketyapsiz?